Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan yoshlar o'rtasida sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish, vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda ularni qiynab kelayotgan muammolarni hal etishda yaqindan ko'maklashish maqsadida bir qator profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan joriy yilning 22-fevral kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tashabbusi bilan Izboskan tumanining 3-sektorida otaliq qolingan yoshlar bilan huquqiy targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Izboskan tumani 1-son kasb-hunar maktabida giyohvandlik asr vabosi mavzusida yoshlar bilan tashkil etilgan davra suhbatida giyohvandlik balosining insoniyatga keltirayotgan jismoniy va ma'naviy zararlari hamda ushbu illat ta'siriga tushgan ayrim yoshlarning achchiq qismatlari hayotiy misollar yordamida aytib o'tildi. Shuningdek, bugungi kun yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalangan holda chuqur bilim va kasb-hunarlarga ega bo'lishlari, ijtimoiy tarmoqlar orqali targ'ib etilayotgan turli yot g'oyalar ta'siriga tushib qolmasliklari bo'yicha ham atroflicha tushunchalar berildi. Bundan tashqari, Izboskan tumani Guzar mahalla fuqarolari yig'inida joylashgan ixtisoslashtirilgan san'at maktab internatida 3 sektor rahbari tomonidan tashkil etilgan "Men nechun sevaman O'zbekistonni" shiori ostida rasmlar tanlovi o'tkazildi. Ushbu tanlovda iqtidorli o'quvchilar o'zlarining ona vatanga muhabbat tuyg'ularini aks ettiruvchi san'at asarlarini namoyish qilib, kelgan mehmonlarga har bir asarning mazmun mohiyatini tushuntirib berdilar. Ichki ishlar organlari xodimlari ham o'quvchilarni qiynab kelayotgan muammolar va takliflari bilan yaqindan o'rtoqlashdilar. Shu bilan birga yoshlar bilan manzilli ishlash va ularning muammolarini o'rganish bo'yicha 3-sektor hududida joylashgan To'rtko'l mahallasining huquq-tartibot maskanida xizmat olib boruvchi profilaktika inspektorlari tomonidan manzilli ishlar tashkil etilmoqda. Xonadonma xonadon yurish orqali yoshlarning anketa so'rovnomalari to'ldirilib, ularning har biri bilan suhbatlashish orqali aniqlangan muammolarni hal qilish bo'yicha sektor rahbari va tegishli tashkilotlarga taqdim qilinmoqda. Hozirda bu kabi profilaktik tadbirlar viloyatimizning barcha shahar tumanlarida davom ettirilmoqda.